Bizga qo'rqoq, urib yuradigan bola umuman kerak emas. Menga bir qarindoshim uyimga mehmonga kelib, yosh katta qarindoshim, men bolalarimni urishmayman-da ko'p. O'ynab shunga bir-biri bilan o'ynayotibdi, keyin ammo dedi menga qarayapti-da, "Jiyan, bu bolalarni urib turish kerak", deyapti. Nimaga dedim? Ya bola yoshlikdan otasidan yoki onasidan bir kishidan qo'rqish kerak. Nimaga? Nimaga bola mendan qo'rqish kerak? Men olabujimanmi, yovvoyi hayvonmanmi, dushmanimanmi? Nimaga bola mendan qo'rqish kerak? Uzuri bizni kuzatib turganlar, O'zbekistondagi, vatanimizdagi aksariyat ota-onalar fikri shunaqa. Bola qo'rqish kerak deydi. Kimdan bir hayiqib tursin, hech kimdan hayiqmasin bola. Hech kimdan. Bizga qo'rqoq avlod kerak emas. Bizga qo'rqoq, urib yuradigan bola umuman kerak emas. Umuman vatan nuqtai nazaridan ham, jamiyat nuqtai nazaridan ham, oila o'laroq ham, millat o'laroq ham, ummat o'laroq ham bizga qo'rqoq odamlar kerak emas. Bizga qo'rqmaydigan, o'zini fikrini aytishdan uyalmaydigan, ayb ish qilsa ham kelib dada, mana shunday qilib qo'ydim deb qo'rqmay aytadigan bolalarni tarbiya qilish kerak. Bu degani erkatoy, tanti, og'zdan suvoq o'tiradigan, dankasa qilib tarbiyalang degani emas. Buni to'g'ri qabul qilish kerak. Bolaga mehr bilan, muhabbat bilan tarbiya bering. Bu ham diyonatan, ham axloqan, ham dunyo tajribasi. O'sha Montessori'ni o'qib chiqqanimda ko'rganman, dunyo tajribasida bolaga o'ynasin, 7 yoshgacha umuman bolani hech narsaga majburlamaydigan muhabbat uyg'otish kerak. O'ynasin, Yaponlarning usubi. Bitta Yaponiyada ishlab kelgan vatandoshimiz aytayapti, bolamni bog'chaga berdim deydi. Bog'chada bolani oldiga turli kasbga oid o'yinchoqlar qo'yilar ekan va bola bir oy kuzatilar ekan. Qaysi o'yinchoqni ko'p o'ynasa, qaysi o'yinchoqni o'ynaganda maza qilsa, quvonsa, bola ana shunga qarab yo'naltirilar ekan. Masalan, qurilish o'yinchoqlarini ko'p ushlayotgan bola kelajakda arxitektor bo'lish ehtimoli bor. 7 yoshgacha bo'lgan bolangizni mutlaqo urmang ham, so'kmang ham.